So'rabsizlar, Taliya Xalaba o'zi qaysi kursini sotib olgan bo'lar edi deb so'rabsizlar. Bilasizlarmi, sizlarga yolg'on, xudoga chin. Hamma kursimni sotib olgan bo'lar edim. Chunki men sizlarga berayotgan praktikumni, vazifalarini haligacha o'zimda qo'llayman. Hatto meni ishchilarim qo'llaydi, bilasizlarmi? Mana kechagunda Munisa menejerim men u vazifalarni haligacha yozaman deb aytdi. Izabelia, men bu texnikalarni har kuni bajaraman. Ilohiy ayol, men bu texnikalarni doim bajaraman. Raskopkalarni bajaraman. Tabiblik, men doim mijozlar bilan ishlab raskopkalar o'tkazaman. Har bir kursim universal. Har bir kursim hayotning qaysidir sohasini tiklashga qaratiladi. Bilasizlarmi, shu sababdan men hamma kursimni sotib olgan bo'lar edim. Har birini. Chunki bu kurslar ajoyib kurslar. Bu agarda hayotda 8 soha bo'lsa, bu sog'lik, ruhiy rivojlanish, shaxsiy rivojlanish, karyera, biznes va hokazo. Bularni har biri uchun alohida treninglar bor, alohida kurslarim bor. Shu sababdan har bir kursimni o'zining maqsadi bor, o'zining yo'nalishi bor. Siz hozir o'zingizda qanday qiyinchilik his qilyapsiz? Nimaga muhtojsiz? Qay tomondan sizni ishingiz yurishmayapti? Ana o'shani hisobini olgan holda kurs maqsadini o'qib ko'rib, opisaniyada sotib olishingiz mumkin. Lekin men hamma kursimni o'zim uchun sotib olgan bo'lar edim. Chunki men o'zimni botqoqdan olib chiqqan g'olib insonman. Sizlar ham g'olib bo'lishingizni tilayman. Harakat qilish kerak azizlarim. Harakat qilish va g'olib bo'lish kerak. Men har bir kursimni qadrini bilaman.